Assortimentlarimizdan hech qayerda yo'q. Narxlarimiz bilan sizlarga обзор qilaman. 500 mingdan Dubay shokoladlarini Chocobaldan. Bularni asalligini qaranglar. Orasi фисташковый, ham pastasi bor, ham shunaqa butun-butun фисташка si bor. Bularni ikki xilidan bor. Orasida shundoq фисташка lari ko'rinib turadigan, ya'ni shunaqa asal ranglaridan kelgan. Bular hammasi halol. Asosiysi original, hamyonbop narxlarda Ozarbayjonning har xil shokoladlaridan olsanglar bo'ladi. Orasida слива si bor. Juda ham mazasi zo'r. Bitta yeganda og'zingizga yoqadigan, juda ham приятный, shirasi unaqa o'tkir bo'lmagan, narxlari qimmat bo'lmagan, 220 mingdan, 200 mingdan har xillarini olsanglar bo'ladi. Turkiya shokoladlarimiz, bilasizlar, Turkiya butun davlatga eksport qiladi. Tilla, kumush, bodom, qulupnay, клубника ni har xillaridan bor. Orasi bilan ko'rsataman sizlarga. Juda ham chiroyli, качество si zo'r. Asosiy hech qayerda yo'q ranglaridan bor. Kelaverasizlar magazinimizga, и shunaqa magazinimizdan chaqchuqlarimizdan ham topsanglar bo'ladi. Доставка xizmatlarimiz ishlayapti. Assortimentimiz juda ham ko'p. Mazza qilib 25 mingdan, 35 mingdan, сухой мороженое 35 ming, клубника 20 ming. Har xil shunaqa проба ga 100 grammdan shokoladlarimizni olsanglar bo'ladi. Фрукта larimizni har xillaridan bor. Hammasidan alohidadan olma, qulupnay, shaftoli, hammasidan alohidadan olsanglar ham bo'ladi. И мороженое larimizni shunaqa вкус laridan ham bor. Kelaverasizlar adres bo'yicha.